Dangasa qizlarim, sezon keldi. Gilam yuvamiz. Boshlandi. Yosina qani? Uf, nimaga faqat biz qilaveramiz? Chaqir. Yosina! Ha? Gilam yuyapsizlarmi? Yo'q, beton quyyapmiz. Ayo, charchab ketdim. Yuvib bo'ldik. Nima qilyapsan? Dinur qani? Dinurni kiyimi qo'l bo'lib kirib ketdi. Dinur! Uf, o'z bitasini zo'r yuvdi. Kiyimim qo'l bo'lib ketdi. Yana yuvarkanmiz-da. Yo'q, jonimga charchadim deydi. Bunisini kim yuvadi? Changib ketdi. Ishqa, yaxshilab ishqa. Oyoq kiyimli gilomda yurishni bilasan. Gilom yurishni ham o'rgan. Mening shodligimsan, bolaligimsan. Mening o'zim, mening armonim. Seni osmonimga olib ketaman. Yerda bizga kuni yo'q do'st. Bo'ldi, hamma ishga qaytsin. Biz yoshligimizda shuna gilom yuvardik. Salla, bir gilom yuvishgan bilmayman, o'zing bilib. Nimaga o'z ichida yuvyapmiz? Bilmayman, ichida toza bo'lsa kerak-da, yuvur. Salla ikkita gilomni yuvib bo'lguncha havo aqa-baqa bo'lib, quyosh ham kirib ketdi. Uf, aya, bo'ldi, charchadim. Charchashga balomi? Endi Parkka boramiz. qana parkka borsin, kompot bekitamiz.